Hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan ikkinchi darsni boshlaymiz, Xudo xolasa. Bugungi ikkinchi darsimizning mavzusi tashimishi-xo huilay. Tashimishi-xo huilay. Shimishi-xo bu qachon degani, buni bilasiz. Huilay bu qaytib kelish, qaytib ortga qaytmoq. Tashimishi-xo huilay. U qachon qaytib keladi. Hop, bugungi yangi so'zlarimiz. Birinchisi tuey. Tuey oyoq degani. Oyoq bu o'sha beldan pasti, o'sha tovongacha bo'lgan qismi oyoq. Tuey. Nimaga buni aytib o'tyapman? Hozir chunki yana boshqa so'zimiz bor. U oyoqni pastki tomonini, o'sha pastki panja deydimi? O'sha tomonini ham hozir o'rganamiz. Tuey oyoq. Undan keyingi so'zimiz bu tang og'riq degani, ya'ni og'rimoq. Tang og'riq. Mana hozir aytganim bu jiao. Jiao bu oyoqning pastki qismi, ya'ni mana bu to'piq bo'ladigan bo'lsa, oyoqda o'shuni bu tomoni jiao deydi. Jiao oyoq kafti, ya'ni tovon osti. Mana bu tomoni oyoq tomon. Oyoq tikanini ko'rsatyapman. Hop, keyingi so'zimiz bu shu, daraxt. Shu, daraxt. Va oxirgi ikkita so'zimiz bu sifat. Bittasi oson, ya'ni rong'i oson, nan qiyin degani. Rong'i oson, nan qiyin. Hozir bularni bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Birinchi yangi so'zimiz bu tuey oyoq. Tuey oyoq, mana hozir aytganim mana shu to'liq mana shu oyoq tuey deyiladi. Ya'ni aniqrog'i son boldirdan to tovongacha bo'lgan qismi. Butun oyoqqa anglatadi. O'sha tuey. Bunga misollar: Woda tuey tang, meni oyog'im og'riyapti. Woda tuey tang, meni oyog'im og'riyapti. Tada tuey很长. Tada tuey 很长. Uning oyog'i uzun. Tada tuey 受伤了. Tada tuey 受伤了. 受伤 degani bu jarohat olish. Shunda 受伤 jarohat olish bo'lsa, tada tuey 受伤了. Uning oyog'i jarohatlandi bo'ladi. Ta zolu zoda tuey suan. Ta zolu zoda tuey san. Ya'ni yurgan sari oyoqlarim og'riyapti, charchab ketdi degan ma'noni beradi. Mana bu suan. Xiaoxin. Xiaoxin degani bu ehtiyot bo'l degani. Be careful bo'ladi inglizchasiga. Be careful deymiz ingliz tilida. Shunda ehtiyot bo'l. Xiaoxin bie zhuang dao tui. Oyog'ingni urib olma. Bie, buni bilasiz, buni HSK-da o'tganmiz. Bir narsa qilma deb aytganda fe'ldan oldin keladi. Bie zhuang dao tui. Oyog'ingni urib olma. Menimcha tuey bunda muammo bo'lgani yo'q. Bu oyoq qaysi joydan qaysi joygachaligini ham aytib o'tdim. Hop, keyingi so'zimiz endi tong. Tong og'riq, og'rimoq. Og'riq, og'rimoq. Asosiy ma'nosi o'sha og'riq, og'riydi degani. Bunga misollar: to'q tang, to'q bu bosh. To'q tang boshim og'riyapti. Duzi tang qornim og'riyapti. Duzi qorin. Duzi tang qornim og'riyapti. Tuey tang oyog'im og'riyapti. Boya o'tgan so'zimiz. Tuey tang oyog'im og'riyapti. Ya tang, ya bu tish degani. Ya tang tish og'rig'i. Sin tang bu rahmi kelish, achinish. Bu endi umuman og'riq ma'nosida emas, bu mana ko'chma ma'nodagi gap bu. Sin tang, ya'ni yuragim og'riyapti, o'sha ichim og'riyapti deymiz-ku, ana kimgadir achinasiz. O'tgan darsda aytdim, sin bu yurak degani. Sin tang bo'lsa, mani ichim og'riyapti, qanaqadir rahmim kelyapti bu odamga degan ma'nodagi gap bo'ladi bu. Keyingi so'zimiz jiao. Jiao mana oyoqda mana shu qismi. Ya'ni bunda oyoq bo'lsa, mana to'piqdan keyin mana shu joyi jiao bo'ladi. Oyoq kafti, oyoq panjasi. Hop, tuey bilan jiaoni farqi nimada? Tuey bu butun oyoq, uzun o'sha oyoq bo'lsa, jiao bu uni pastki qismi. Mana pastki qismi. Bunga misollar endi. Jiao tang o'sha oyoq pasti, o'sha kaft, oyoq kafti tomonlari og'riyapti degani. Panjam, oyoq panjam og'riyapti. Jiao tang uzr, jiao tang adashib ketdim. Jiao tang. Keyingisi si jiao oyoqni yuvish. Si jiao oyoqni yuvish. Si buni o'tganmiz. Si ifu. Mana endi bugun si jiao oyoqni yuvish. Si ifu bo'lsa bu kiyim yuvishidir. Guangjiao yalang oyoq degani. Guangjiao yalang oyoq, ya'ni oyoqqa hech narsa kiymasdan yurish. Guangjiao yalang oyoq. Davom etamiz.
Keyingi so'zimiz bu shu daraxt. Shu daraxt. Bu ancha qiyin bo'lmaydi. Bunga misollar k shu bitta daraxt. Bu yoqdagi k bu daraxtni hisob so'zi, o'sha miqdor so'z, hisob so'z deganmiz. Shu ye bu daraxt bargi. Shu ye daraxt bargi. Agar choy yaprog'i demoqchi bo'lsangiz, mana bu qora choylar, ko'k choylar hali dumaloq bo'lmaydi, bir yaproqqa o'xshagan choylar bo'ladi, ko'k choylar. Ularni chaye deydi. Chaye. Shu ye bo'lsa bu daraxt bargi. Umuman ye o'zi barg degani. Hop, keyingisi shuvchi. Bu shox, shoxshanba. Shuvchi, shox. Shuvsiya bo'lsa bu daraxt tagi. Siyani bilasiz, ma'nosi bu pastki tomon degani. Shuvsiya bo'lsa daraxt tagi bo'ladi. Jongshu bu daraxt ekish. Jongshu daraxt ekish. Jongshu daraxt ekish. Hop. Keyingi so'zimiz endi bu rong'i va nan ikkalasini birga berdim, chunki bu ikkalasi bir-biriga qarama-qarshi sifat. Rong'i ma'nosi oson, yengil, qiyin emas biron bir ishni o'sha bajarishdagi holat, ya'ni qiyin bo'lmagan ish degan ma'noda. Nan bo'lsa bu mushkul, qiyin, difficult inglizchalab. Rong'i bu easy bo'ladi. Shunda nan bu yoqda biron bir ishni qilish qiyin bo'lganda ishlatiladi. Xo'p, rong'iga misollarni ko'rib chiqamiz birinchi. 这个题很容易 bu savol juda ham oson. Hanyu rong'i suyema. Xitoy tili o'rganishga osonmi? O'sha sue degani o'rganish. Suesini sue qismi kelyapti. Hanyu rong'i suyema. Xitoy tili o'rganish uchun osonmi? 这个字很容易写 bu so'z yozishga juda ham oson. Ya'ni 这个字deganda hieroglif nazarda tutiladi. Bu hieroglif yozishga juda ham oson. Xo'p, nan qiyin. Nan qiyin. 这个题很难 bu savol juda ham qiyin. Zhongwen bu nan Xitoy tili qiyin emas. 这个字很难写 bu hieroglif yozishga juda ham qiyin. Hop, 有的汉字容易，有的汉字难。ba'zi hierogliflar oson, ba'zi hierogliflar qiyin degan gap. Menimcha rong'i va nan bunda muammo bo'lmadi. Rong'i oson, nan qiyin. Ikkalasi ham sifat. Hop, bugungi bizani grammatikamiz bu fe'l, undan keyin lay va chu. Ikkalasini bilasiz. Lay o'zi kelmoq, chu bormoq. Bu grammatika menimcha bugun qiyin bo'lmaydi, chunki o'zi ma'nosidan kelib chiqib o'tamiz. Misol uchun lay, chu orqali harakatning qayerga qarab ketayotganligini ko'rsatamiz. Misol uchun lay bo'lsa, gapirayotgan odamga, speakerga nisbatan o'sha speakerga qarab yo'nalishni belgilaydi. Chu bo'lsa, speakerdan uzoqlashib yo'nalish belgilaydi. Misol aytmoqchi bo'lganim, mana men so'zlovchi bo'lsam, lay bo'lganda menga qarab kelgin deyman. Biron bir narsani menga qarab qilib kel, biron bir narsani menga qarab olib kel yoki menga qarab kel. Chu bo'lsa, mendan ket degan ma'noda. Hozir buni misollarda ko'ramiz. Mana qarang, bu yoqda berilgan, kitobda berilgan ma'lumotlar. Lay bu gapirayotgan odam tomonga kelayotgan yo'nalish, ya'ni speaker tomonga, men tomonga qarab kelayotgan yo'nalish. Nima ish qilayotgan bo'lsa ham, men tomonga qarab harakatlanadi o'sha ishni qilayotganda. Chu bo'lsa, bu gapirayotgan odamdan uzoqlashib boshqa tomonga ketish. Ya'ni speakerdan uzoqqa. Speaker bu menman, gapiruvchi, so'zlovchi. Hop, eng ko'p ishlatiladigan fe'llari bu ikkalasi bir o'zi kelmaydi, ikkalasi fe'l bilan keladi. Eng ko'p keladigan fe'llari bu shang, xia, jin, chu, hui, guo. Va yaqinda o'tgan fe'llarimiz mai, dai, na. Mana bu yoqda pastda hozir birikma bo'lib kelgan holatdagi so'zlarni ko'ramiz, o'sha o'zi bilan keladigan fe'llari. Shanglay, shangchu, xialay, xiachu, jinlay, jinchu, chulay, chuchu, huilay, huichu, golay, gochu, chilay. Mana ko'rdingizmi? Chi bilan chu kelmaydi. Chi bilan lay kelyapti. Buni eslab qoling. Bu testlarda sizga shparalka bo'ladi. Shanglay bo'lsa, menga ke, tepa tomonga ke. Men tepadaman, pastdagi odamga aytaman. Shanglay. Men tomonga qarab ke. Shangchu bo'lsa, tepaga chiq. Mendan tepaga chiq. Xialay ham xuddi shu. Menga ke, menga tush. Xiachu bo'lsa, bor pastga tush. Ma'nosini tushunyapsizda? Speakerdan lay bo'lsa, speakerga qarab keladi yo'nalish.
Agar chu bo'lsa speakerdan uzoqlashadi. Speakerdan boshqa tomonga qarab ketadi yo'nalish. Qolganlari ham xuddi shu. Huilay, huichu. Huilay bo'lsa menga qaytib kel. Huichu bo'lsa mendan ket, ortingga ket. Men oldimga emas, o'sha qatdan kelgan bo'lsang, o'sha yerga ket. Shu ma'noda. Buni hozir misollarda ko'rsangiz yana ham tushunib olasiz. Misol uchun, 我们在楼上等你. Bizlar bino yuqorisida seni kutyapmiz yoki yuqorida seni kutib turibmiz. 你上来吧. Sen tepaga kel, biz tomonga chiqib kel. Ko'ryapsiz? 你上来吧. Sen yuqoriga chiq, sen yuqoriga kel demoqchi. Keyingisi 谁在外边? Kim tashqarida? 你出去看吧. 你出去看看吧. Tashqarida kim? Sen borib ko'rib kel. Ya'ni speaker, men gapirayotgan odam ichkaridaman, yonimdagi odamni tashqariga chiqazib yuboryapman. Borib o'sha narsani ko'rib kel. 你出去看看吧. 汉语书你带来了吗? Xitoy tili kitobini sen olib keldingmi? Ya'ni meni oldimga kelyapsan, o'sha kitobni olib keldingmi? 哪边树多? U tomonda daraxtlar ko'p. 我们过去走一下吧. O'sha tomonga borib o'tiraylik. 过去 borish. O'sha tomonga borib o'tiraylik. 过去走一下吧. Agar joy nomi bilan keladigan bo'lsa, ya'ni lokatsiya bilan, biron bir aniq joy bilan keladigan bo'lsa, anaqa bo'ladi. 小国下落来了. Tushundingizmi? Ya'ni mana bu fe'llar o'sha joy o'zi bilan birga boyaga ko'rgan fe'llarimiz bor-ku, jadvalda ko'rsatgan fe'llari. Orada joy nomi kiritiladi. Undan oldin o'sha o'zi bilan keladigan fe'l, undan keyin joy nomi va undan keyin yo chu yoki lay. Mana qarang. 小国下落来了. Kuchuk pastga men tomonga keldi. Kuchuk pastga tushib keldi. Ya'ni xia lay birga kelmayapti, oraga joy nomi qo'yilyapti. Lo bino. 老师进教室来了. 教室 bu sinfxona. Boyagi jin lay kir, ichkariga kir. Boya ko'rdik, jadvalda bor edi. Jin lay. 老师进教室来了. O'qituvchi sinfga kirib keldi. 朋友回家去了. Do'stim uyiga qaytib ketdi. 回家去了. 回去了birga kelmayapti, orasiga o'sha joy nomi qo'yilyapti. Ya'ni jia uyi. 我上楼去. Men yuqoriga ketyapman. Men yuqoriga ko'tarilyapman. 我上楼去. Men bino yuqorisiga ketyapman. O'sha shangchu bo'lmayapti-da, oraga lo qo'yildi. Keyingisi agar narsa bo'ladigan bo'lsa, misol uchun 明天要带作业来. Biron bir narsa. Ya'ni bu yerdagi narsa bu zo'yi bo'pti. Xuddi o'sha yana orasi ochilib, oraga o'sha narsa kiritilib o'tadi. 你搬这把椅子去吧. Sen bu stolni u tomonga olib bor. Ya'ni speaker bu yoqda qolib ketib, u odamga aytadiki, bor nartiga bor, o'sha stolni olib bor narigi tomonga. Banchu shunda bu ikkalasi. Undan keyingisi 这次旅游. 这次旅游我想带去这本书. Bu safarga, bu sayohatga men bu kitobni olib ketmoqchiman. Daychu, 这本书. Bu yoqda keyin kelgan o'sha narsa, bu fe'ldan keyin kelgan. Chunki bu yoqda ham oldida yoki keyinida kelishi ham mumkin deyilgan. Ko'ryapsiz-a? Mana bu misol, bu keyin kelgan misoli. Mana bu misollari oldida, mana bu laydan oldin, chudan oldin. Bu yoqda mana o'sha chudan keyin kelyapti. 这本书. Xo'p, mana bu mashqni javoblarini kommentariy qismiga yozib borasiz. Hozir o'tgan grammatika o'sha to'g'ri keladigan so'zni shu yo chu yokida lay bilan birga o'ziga to'g'ri kelgan so'zini topib yozishingiz kerak bo'ladi. Hozir audio eshitamiz. Audio eshitgandan keyin ikkita savolga javob berishingiz kerak bo'ladi. 第二课，他什么时候回来？ Lesson 2. When will he come back? 课文一，下山的路上。 Text 1. On the way going down the mountain. 休息一下吧，怎么了？我现在腿也疼，脚也疼。
好，那边树多，我们过去坐一下吧。上来的时候，我怎么没觉得这么累？上山容易下山难，你不知道？ Ikkita savol. Birinchisi, Nyuda 为什么要休息? Ayol nega dam olmoqchi? Nega dam olish kerak ayolga? Namda 想去哪儿休息? Erkak qayerga borib dam olmoqchi? Listening eshitasiz, eshitgandan keyin ikkala savolga javob berasiz, keyin tekst ko'rib chiqamiz. Hop, birinchi savolga javobimiz shu. Hop, birinchi savolga javobimiz bu. Nyuda 腿疼, 脚也疼. Oyog'iyam, o'sha oyog'ini tebiyam, ya'ni tovon pasti kaftiyam og'riyapti demoqchi. Nyuda 脚疼, 脚也疼. Nanda 想去哪儿休息? Erkak qayerga borib dam olmoqchi bo'ldi. Nanda 想去那边树多的地方坐一下. Erkak u tomondagi daraxtlar ko'p joyda borib o'tirib dam olmoqchi. Hop, tekst ko'rib chiqamiz. 休息一下吧, ozgina dam olasanmi? Nima bo'ldi? 我现在腿也疼, 脚也疼. Meni hozir oyog'im ham, o'sha oyog'imni tagi ham og'riyapti. 好，那边树多，我们过去坐一下吧. Xo'p, u tomonda daraxtlar ko'p, bizlar borib ozgina dam olamiz. 上来的时候，我怎么没觉得这么累? Ko'tarilib kelayotgan payt, ya'ni chiqayotgan paytda men nega bunchalar charchamadim? Yoki o'sha 我怎么没觉得, 觉得ni o'ylashimcha tarjima qilganmiz. Yana ikkinchi ma'nosi bor, his qilmoq. Men nega bunaqa charchagan his qilmadim demoqchi chiqayotgan paytda. 上山容易下山难, 你不知道. Toqqa chiqish oson, tog'dan tushish qiyin. Bilmaysanmi? Savol beryapti. Hop, shu joyda bugungi dars tugaydi. Tushunmagan joylar bo'lsa kommentariyada so'rasanglar, xudo xolasa javob berishga harakat qilaman. Boyagi mashqlarning javobini ham kommentariya qismiga yozsangiz tekshirib beraman. Rahmat hammaga.